Bog'cha, maktab, masjidga yaqin joyda joylashgan ushbu zamonaviy xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yildi. Mahalla juda ham fayzli, obod mahalla. Uyning fasad qismiga zamonaviy uslubda ishlov berilgan. Yozda gullar ekib qo'yishingizga зелёный zona ham qoldirilgan. To'y hashamda qulay bo'lishi uchun yana bitta eshik hamda tashqaridan ham yana bitta санузел qurilgan. Uy 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. 6 ta xonasi hamda podval qismiga ega. Umumiy yashash maydoni 240 kvadratni tashkil etadi. Havosi toza, bahavo joylar. Uyga juda ham sifatli eshik romlar o'rnatilgan. Uy egalari bilan zudlik bilan bog'lanib, narxini baraka qilsangiz bo'ladi. Shoshiling, bunaqa sifatli uylar tez sotilib ketishi ehtimoli yuqori. Podval qismi ham kenggina qilib qurilgan. Uy arxitekturasi juda qulay qilib qurilgan. Uy xonalari juda ham keng va yorug', chunki панорамный katta-katta oynalar o'rnatilgan. Siz ham uyingizni sotmoqchimisiz yoki arendaga bermoqchimisiz? Unda zudlik bilan biz bilan bog'laning. Bizda 50 mingta obunachimiz har bittasi uy qidirib yurgan odamlar. Videoni uy qidirib yurgan tanishimizga jo'natamiz. Iloji bo'lsa, yurakchani ham bosib qo'yamiz.